Ya kaçandan başla beni dalaga çıkartırken bolların yere bana kalleş talabaları, okuyucuları. Yeterim boşlar. Yeterim aytatta. Ya bolmasa ketmetken de kaytarı verirdi. Ya bolmasa dersen keyin baramız. Endi mana shu sizlarga nima endi shu dalaga chiqib ishlash bir quvnoqlik bag'ishlaydimi yoki bundan xafamisizlar? Rasmini aytsak, bolalar joniga tegib ketgan. Stresda paxta qilib chiqadi, bu yoqqa qilib chiqadi. Nima kerak bordi, anaqa dars. Paxtaga olib chiqadi, u yoqqa bu yoqqa olib chiqadi deyapsizlar. Endi mana shu aytaylik shu 1 yilda 9 oy o'qisalaring agar 9-10 oy shuni qancha muddatda endi sizlar dalada o'tkazasizlar, qancha o'qiysizlar? Yarim oylar paxtaga ketadi, paxta terishga. Keyin shanbalik, panbalik ularga bir bunga ham yarim oy ketadi. Chopiqqa 1 oy ketadi. Shu yarmi ko'pchilik bolalar aytadi, zirbal quvuri borasan bu yoqqa olib chiqadi, bu yoqqa olib chiqadi. Anovda bir marta shanbalikka chiqdikda ertalab kelganda o'tirib o'tirdik, bolalar kulishib o'tirdi. Bir payt o'qituvchimiz keldi, tam bitta bolani shunaqangi tepdi. Ana bolani ko'zidan o't chiqib ketdi-da. Nima qilmaysan, hamma o'tingni yuldi. Endi shunaqa bo'lgan ekan, kimdan o'zi kunda o'qigisi kelar? Paxta ham yaxshi, lekin endi mazza tarafi qizlar bilan birga paxta terasan, hangama qilasan, shunisi yaxshida. Keyin paxta pulini olgandan keyin kechqurun ketayotganda marojna terasan, черный кастрюльнисан suda. Aytaylik shu studentlar birlashibmi, nima qilibmi, bir kollej direktorigami bir aytmaysizlarmi fikrlaringdiki, domla biz qachon o'qiymiz degan? Kompyuterchi bolalar, kompyuterda o'qiydigan bolalar chiqqanda Qayerga? direktorni oldiga, chunki hozir kompyuterda o'qiymiz, lekin kompyuter qasini bilmaymiz, chunki svet yo'q, hech narsa yo'q, ichkariga shunday kompyuterni tomosha qilib chiqib ketamiz. Yo bo'lmasa svet bo'lgan taqdirda ham o'yin qo'yib beradi o'qituvchilarimiz, karta bo'ladiku kompyuterda. Karta, har xil o'yinlar bo'ladi, shunaqa narsalar o'ynab o'tiramiz bolalar. O'qituvchilar o'zlari ham o'ynab o'tiradi. Direktor nima dedi keyin? Keyin kollejimiz direktor Lelinka qildida. Biz anaqadan menga demasa kattasiga yozmaysizlarmi, baribir chiqasizlar. Unday bunday unday deb suk dedi. Endi bunday qarasa direktorning qo'ldamasi bu. Direktorga nima zarur? O'qituvchilarni o'qituvchilarni qiynab bu yoqqa chiqarib, bu yoqqa chiqarib, ular ham ishim jayim deydi. Direktorni qo'lida bo'lsa o'qitadi o'zi. Mana kollejda o'qish sifati qanday? O'qish sifati bir kasbni egallaysizlarmi yo'qmi? Birinchidan o'qish majburiy. Direktor uyingizga kelaverib, kelaverib qo'yaveradi. Anavda o'qish ularni ham qo'ymaydida. Hamma bolalarni kollejga topshirsin deb. Shu qulog'im tinchisin deb kollejga topshiradi topshirgani. Bolalarimcha qiziqmaydi. Ko'pchilik uyishni qiladi, mol boqib yuradi. Hozir agarat qilyaptimi, chopiq qilyapti. Shulardan ortsa boradi, ortmasa bormaydida. Ha, Rossiyaga ham ketganlar bor. Endi ketdi. Rossiyaga ketgan bir 6 tami bola borda biz kollejdan. Ularni o'qish qanday bo'ladi endi? Ular taom chiqib ketadimi kollejdan? Ularni kollejdan chiqarib tashlaydimi yoki o'qiydimi? Bizga kollej o'zida mana Opaloq degan kollej borda. Shu yerda bolalarni yarmi siyada. Shu Oqbuloqda hammasi pul beradi. Bu yaqinda bizni kollejlarim bitta bola shu Oqbuloqqa perevod qildirdi-dagin, opasi Rossiyada ishlaydi, shuni oldiga ketdi. Qiynalib 3 oy 4 oy o'qishga kelib bergandan ko'ra Rossiyada bir ishlab kelib 3-4 yil o'qib bergan bir ishlab kelib 1 yilni o'zida sotib oladida. Kollejda mana aytaylik mana ta'lim sifati shunchalik darajada ekan, past darajada ekan. O'qib nima qilasizlar bo'lmasa shunday bir savol tug'iladida. Ha, majburiy o'qish. Hozir hamma narsa kollejda bitirganmisan deb so'rayapti-ku. Baribir diplom kerakda. Mana endi aytaylik mana shu kollejni mana bitirasizlar. Bir qanday bir orzular, bir niyatlar bormi? Rostini aytsam men anovga 2 yil oldin Samarqandga Koreyaga ketishga hujjatim topshirib qo'yildim. Hozir telefon qilyapti.
hujjating to'g'rila u bu deb dadam hozir yugurib yuribdida men kareyaga jo'natishga agar shu hal bo'lib qolsa kareyaga ketaman shu yoqda bir ikki so'm ishlab bu yerda biznes qilib bironta magazinni ochib kunimni ko'rmasam deb kunim ko'rolmayman hamma yoshlar ham shu sizdek fikrlaydimi yoki siz bitta o'zingiz shundaymi masalan shu o'qishdan ko'ngli to'lmagan ko'pchilik yoshlar nima deydi mol qilaman deydi mol qilaman qo'y qilaman shuni chakkisini sotib qo'yni sotib shu kunimni ko'rib yuraman shuda ko'pchilik yoshlardagi plan nima uchun endi masalan nima uchun masalan o'qishni bitirgandan keyin qo'lda diplom bo'ladi bu joyga kirib ishlashi mumkin emasmi yo'q rostini aytsam qizlar ishlashga qiziqadi men vrach bo'laman o'qituvchi bo'laman bunaqa ishda ishlayman bunaqa ishda ishlayman deb qizlar ko'p qiziqadi bolalar qiziqmaydi bolalar shu mol boqaman dalada ishlayman shu rossiyaga borib kelaman shunaqada shuning uchun o'qigan qizni olish kerakda nimaga endi o'qigan qizni olsa ham o'ziga qarab yuradi chiroyli bo'ladi bitta erkak kishi hozir oilani boqolmaydida bitta farzand bo'laman ikkita bo'laman baribir erkak kishi hozir oilani boqolmaydi oilani bir ikki kishimi bo'lib bu yoq bu yoqda ishlab ham o'qisa endi uch ming uch yuz bo'ladi bir kishini oyligi hech bola bo'lmaydi hozir manaqa kollejlarda diplom ishi borku hozir shunga hozir 15,000 yozib berish o'qituvchilarniki o'qituvchilar o'zlari yozib beradimi ha 15,000 kompyuterda tayyorlab ana qilib beradi 15,000 bersa bitta slayd disk bor slayd ish ko'pda undan ko'ra 15,000 qo'yib bersangiz ham o'qituvchilar kelishasiz keyin esa pulni bersangiz ham baholansizni ham tinchkroq qo'yib beradi agar o'zim yozaman desangiz ming'illab quloqni yana yeb qo'yadida masalan o'zim bitta diplom ishi yozmoqchi edim bitta jurnaldan o'qiganman shu esimda qolgan salpa o'zim ana o'qib kitoblardan o'qib yozmoqchi edimda ana din haqida ruxsat bermadi endi xudo xohlasa endi xudo xohlasa ertadan boshlab ketmonni yelkaga tashlab daraga ekanda xudo xohlamasin deyman o'qiylik deng o'qisak yaxshida baribir sharoitlar lekin sharoitlar zo'r qilib bergan kollej uchun o'qi hamma narsa zamonaviy kompyuter bor hamma narsa bor faqat просто o'qitish umuman yomonda o'qitish anaqasi maqtanish demoqchi masalan yevropalik bolalar ham bemalol havas qilib ketsa bo'lardi bukini lekin faqat ko'p ishlatadi ko'p ishlatadi ko'p ishlatadi